Ya, siz ham o'sha kuyovingiz yonini olyapsizmi? Kuyovim yaxshi, o'zing yomonsan. Bo'pti, men yomonman. Siz nuqul o'z bolangizni yomon deysiz. O'zing 20 qarich. Tiling 15 qarich. Er mardon ichib kelganda yaxshi gapirish o'rniga ali desa bali deb tursang. Bir pog'ona pastda tursang, asakang ketmaydi. Erni er qiladigan ham, xarob er qiladigan ham xotin bo'ladi. Odamni gapini bo'lasiz, ilhomini qaytar. Qayerga keldim? Yigit oldiga boradingiz. Hali borganim yo'q. Boring. O'sha bilan yigitni oldiga bordim. Ko'zim ko'ziga tushdi. Ko'zidan o't chaqnab turardi. Chasmi? Charsam gapmi? Chars, chars. Shu charsillagan o't yuragimga tushdi. Shu o't bilan yuragim yonaverdi, yonaverdi, yonaverdi. Onamga borib, "Onajon, tegadigan bo'lsam, o'sha uzoq qarindoshimga tegaman", deb turib oldim. Dadam meni yaxshi ko'rardilar. Rangimga qarab to'y qaytarishdi. Hem taqdir ekan, yashab kelyapmiz, bolalar. Ha, o'zimiz soddagina, onajonim, ha.